mamlakatimizda transport vositalari sonining ortib borishi yirik shaharlarimizda uzun tirbandliklarning kuzatilishi jamoat transportini rivojlantirishni taqozo etadi fuqarolar shaxsiy transportdan ko'ra jamoat transportini tanlashlari uchun albatta qulay sharoit bo'lishi kerak shu bois poytaxtimizda jamoat transporti harakatiga ustuvorlik berish maqsadida navoiy amir temur farg'ona yo'li ko'chalarida avtobuslar harakatlanishi uchun alohida yo'lak ajratildi ammo ayrim yengil avtomobil haydovchilari avtobus uchun ajratilgan yo'laklarga sababsiz to'xtab turishi ularda harakatlanishi kabi qoidabuzarliklarni amalga oshirib avtobuslar harakatiga xalaqit berishmoqda mazkur holat bilan kurashish maqsadida bu yo'laklar yph xodimlari tomonidan qo'shimcha belgilar bilan ajratilmoqda yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan turli transport vositalari haydovchilari bilan profilaktika ishlari olib borilib ularga yo'l harakati qoidalaridagi yangiliklar hamda qoidabuzarliklar uchun javobgarlik to'g'risida atroflicha tushuntirish ishlari olib borilmoqda